Agar da mana shu video roligim bir 5000 ta like yig'orsa, 5000 ta like yig'orsa, sizlarga men 5000 rubllik programma sovg'a qilaman, bepul montaj, telefonni montaj qiladigan. Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, sizlar bilan Oybek Rayberdiyev, sizlar yangi video roligimni ko'rib turganingizdan bog'oyatda xursandman. Sizlar bilan didor ko'rish yana bir marta nasib qildi. Bunga behisob shukrlar bo'lsin. Do'stlar, sizlarni kommentariyalarni o'qib chiqdim va shu xulosaga keldimki, men qanaqa kamerada olyapman, qanaqa kompyuterda montaj qilyapman va biz ishlashimiz qaysi kameralarda. Opshim YouTube kanalimni nimalar haqida syomka qilayotganimni sizlarga aytib o'taman. Ko'rib borasizlar. O'ylaymanki, sizlarga foydali rolik bo'ladi. Iloji boricha har bitta roligimdan sizlar biz foyda olsanglar xursand bo'laman, chunki biz shunga harakat qilyapmiz. Foydali rolik qilib sizlarga ozgina bo'lsa ham, ozgina bo'lsa ham shu YouTube o'rganishinglar haqida mana yordam beryapmiz. Do'stlar, kelinglar, men sizlarga birinchi navbatda kameradan boshlasam, juda ham ko'p akalarimiz yozishibdi kommentariyada, siz qanaqa kamerada olasiz? Qanaqa kameralarni ishlatasiz degan savollarga men bitta javob beraman. Hozirda bizda ikkita kamera bor. Ikkovi ham pasti professional kameralar. Bittasi Sony A Alpha 6400, bittasi Canon 6D. Canon 6D mana qo'limda turibdi. Qora rangdagisi 6D mana. Qolgani mana bu obyektivi 72-300. Bu pranklar uchun uzoqda turgan kadrlarni zo'r olib beradigan obyektiv bu. Bu do'stlar, narxi mana uni o'zi 700-800 dollar tursa, mana bu 200-300 dollar turadi. Xullas, ikkovining narxi g'zeta 1100-1000 dollarlarga boradi mana shu kameraning o'zi. Xo'sh do'stlar, endi bu rabochisini aytyapman, yangisi qimmat. Do'stlar, keyin biz ko'rgan bo'lsangiz, biz video roliklarimiz chiroyli, plavni ketyapti, mana ko'rsanglar, qimirlamasdan yoki avvalga bo'lmasdan, chap o'nga bo'lmasdan to'g'ri plavni ketayotgani sababi bu Steadicam. Mana shu stabilizator. Stabilizatorning nomi mana Diyumi, xullas kitayski bu apparat, lekin najojni apparat. Juda ham yaxshi, buni tagida shtativlari bor. I buni narxi bilmadim hozir qancha. No, lekin qidirib ko'rsanglar, internetdan topsanglar bo'ladi. Men ancha bo'ldi olganimga, qancha bo'ldi xullas olganimga, uyda olganim. Mana bu misol uchun kamerani qo'yib, stabilni olsangiz, mana shu ekan. Mana shu stabilizator. Xo'sh. Keyin do'stlar, ko'p odam menga savol berdi, qaysi mikrofonni ishlatasiz deb. Bizda hozirda mikrofonlar ko'p. Sizlarga birinchisini ko'rsatib o'tsam, bu boya. Boya, mana bu mikrofon, boya ko'rayotgan bo'lsangiz, bu distansion mikrofon hisoblanadi. Ikkita kanali bor buni. Intervyu olsangiz juda qulay va pranklarga ham qulay bo'ladi. Hozir ishlatyapman, bittasi o'chu, bu ham ishlaydi. Xullas, bunda asosan mana ovoz yozish zapisi bor, ana kanalini ushlaydigan asnoy kameraning ustida turadi u. Qaraylar do'stlar, endi bu narxi 21 ming rubl turadi. Endi narxiga qiziqqanlar ham bor. Internetdan qidirsanglar 21 ming, 22 ming rubl turadi. Yangisi. Ikkita kanallilari. Keyin do'stlar, yana bitta mikrofonimiz bor. Bu ham boya. Bu ham boya. Bu primoy. Bunga akkumulyator, hech nima kerak yo'q. Primoy kameringiz ustiga olasiz. Mana bu naushnik tiqadigan joyga shuna tiqasiz, bo'ldi. Ovozingiz yozib olaveradi. Bu mikrofon bu ham. Bu 2500-3000 rubl turadi. Yana bitta mikrofonimiz bor. Bizda mana bu diktofon Zoom. Bu vaqti zo'r mikrofon. Buni bilmadim, najojniy, ishonchli mikrofonlardan biri. Bu diktofon hisoblanadi. Asosan bu diktofon, lekin buni qak intervyu qilsa ham bo'ladi, ko'chada savol javob qilsangiz ham ketaveradi. Hammasiga ketaveradi. Bu Zoom mikrofon, bu ham yaxshi mikrofon. Bu ham narxini endi bilmadim, buning narxi qancha. Xo'sh. Do'stlar, hozir bizda mana 3ta mikrofon bor, i mana bu. Ko'rayapsizlar, bu ishlab yotibdi hozir mana. Bitta kanal ishlayapti. U o'sha beryapti bitta kanal. Xo'sh, yana nima? Shtativ. Endi shtativimiz monopod. Bu nima desam bo'ladi? Bu vloggerlarga asosan, men shu boshida vlog olganimga mana shunaqa shtativ. Bu menga ko'p asqotgan, i bundan keyin ham asqotadi.
Yana nimalar? Sizga nimalarni ko'rsatishim mumkin? Xo'sh, suflyor bor, mana tele suflyor. Maniki uncha kattasidan emas, kichigidan bu blogerlarga moslashib ishlab chiqarilgan bu tele suflyor. Buni vazifasi kim bilmasa, jurnalistlar televideniyada o'z mavzularini, tekstini o'qib beradi ekrandan. Xuddi shuna vazifasini bajarib beradi. Mana yerga telefoningizni tiqasiz. Tiqqaningizdan keyin telefoningizda tekst chiqadi. Mana prilojeniya tortib olganingizdan keyin mana shundan chiqarib beraveradi telesuflyor. Xuddi shunaqa. Buni pultlari ham bor, sekinlashtirsa ham bo'ladi, tezlashtirsa ham bo'ladi. Xuddi shunaqa juda ham foydali bir apparatcha. Arzimasa ham, lekin ko'p ishingizni hal qiladi. Va asosan xabarlar aytib bersa kerak bo'ladi bu telesuflyor. Endi asosan ko'p odam stabilizatorga pul yetmasa shtativlar bor. Bu shtativlarni ham yordami tegadi. Ana bu birinchi olgan shtativim va mana bu katta shtativlarimiz. Bu ishlatyapmiz hozirda. Narxini buni bilmayman. Narxini aytib o'tish kerak yo'q deb o'ylayman. Ikkita shtativimiz bor. Keyin de bizda kompyuterlar bor. Mana kompyuterimiz bor. Toshda bu mana o'zim rabochiy stolim. Mana shu yerda o'tiraman, akalarimiz edi. O'tirishadi. Mana bu notebook Acer Nitro 5. Bu oxirgi pokoleniyasi. Nitro 5 oxirgi pokoleniyasini oldim. Toshda montajlarga yaxshi igravoy notebook hisoblanadi bu. Oyun o'ynamayman, lekin shu o'zimni ishlarim, mana bu yerda YouTube ishlari, montaj hammasini qilaveradi bu ham. Toshda professional bu ham. И mana bu klaviatura bilan ishlaymiz. Udobni bizga klaviatura bilan ishlash. Qani bunday qilsam, ana. Ko'rdinglar do'stlar mana. Sveti o'zgaradi klaviatura. Mishkamiz ekan. Tipa endi shunaqa. Takoy. Xullas, bu mana notebookim. Mana bu projektor, endi bilmadim. Kimgadir buni yorug' qilsa bo'ladi, qizdirsa ham bo'ladi buni. Mana bu toshda har xil qilsa bo'ladi. Toshda normal narsa. Projektor kerak. Obязательно kerak. Endi bu ikkinchi rabochiy stol. Endi mana bu yerda o'tirishga duxum yetmaydi. Bu akaniki. Mana xullas mana bu ham bundoq qilsa o'ynaydi mana. Ana. Qara kelinglar, mana do'stlar, sizlarga nimalarda montaj qilishimiz, qaranglar. Premiere Pro 15 ta montaj qiladilar, aka, bilmadim nimaga udobni bo'lsa kerak. Mana Premiere Pro da montaj qiladi, new proyekt. Mana rabochiy stollari, bu montaj stollari. Xullas, endi After Effect. After Effect'da bilsak, har xil introlar bo'ladi. Chiroyli introlarni mana shu After Effect'da qilib beradilar. Keyin Photoshop'imiz bor, mana After Effect. İkovi ham kirdi. Endi Photoshop'ga ham kirib qo'ysak, mana 3000ga kirdi. Baravarida kirdi, mana ishlayapti. Damashning kompyuteri 1100 dollarga terdirdik. Hammasi bo'lib 1100ga tushdi. Bu kolonkalar ancha bo'ladi o'g'ani. Xullas shu bizni ishxonamiz shu, do'stlar. Menimcha sizlarga foydali bo'ldi. Chunki kamerani ko'rsating deganingizlarga, ha, yana bitta narsa do'stlar, hozir mana olayotgan kameramizni men sizlarga ko'rsataman. U Canon da olib ko'rsatamiz, ko'rasizlar, kachasi qanaqa ekanligini. Do'stlar, mana bu kameramiz, endi operator akamiz uzoqda turibdilar, chunki obyektiv uzoq oladi, shuning uchun ya'ni строго не судите. Mana bu bizni fotoapparatimiz Sony. Toshda bu o'zingiz ham oladi, vlog kompaktni Sony obyektivi 16:70 4K oladi. Fokus yaxshi. Короче, mana shu Sony. Buni narxini ham aytib o'tishim mumkin. Hozirda 90 ming rubl obyektivni o'zi turadi, ancha bo'ladi men olganimda. E mana bu 1000 dollar obyektiv. Jetek 2.5 ming dollarmi? Shunaqa hisob to'g'ri keladi. Shunaqa do'stlar, Sony'lar asli qimmat yuradi. Sony'ning obyektivi ham qimmat yuradi. Shuning uchun kimni mablag'i bo'lsa Sony olsin, mablag'i bo'lmasa Canon'ni pastroqdan olsa ham bo'laveradi. Endi bu sizlarga bog'liq, cho'ntagingizga bog'liq. Kimni cho'ntagi qancha ko'taradi? O'ylaymanki do'stlar, sizlarga videoroligim yoqdi, foydali bo'ldi degan umiddaman, chunki
Biz faqat foydali videorolik qilib, sizlarni kayfiyatingizni ko'tarib, dalsha ijod qilishda davom etamiz. Agarda mana shu videorolikim bir 5000 ta like yig'orsa, 5000 ta like yig'orsa, sizlarga men 5000 rubl programma sovg'a qilaman, bepulni montaj, telefonda montaj qiladigan ikkita programmani sovg'a qilaman. Ukluch menda bor, sizlarga prosta tag berib yuboraman. Shuning uchun 5000 ta like qilsanglar programmani kulishini beraman. Sog' salomat bo'linglar, kelgusi videoroliklarda ko'rishguncha xayr salomon bo'linglar. O'zbekistonda mazza qilib yashab yuribmiz, kelinglar sizlar ham O'zbekistonga. Salomat bo'linglar. Gaplashamiz.